Hurmatli obunachilar, mana shu buqalar ko'ringlarchi mana. Nima deysizlar порода sini? Mana ishqibozlariga. Shu buqalarni akalar Andijon Shahrixon bozoriga bir chiqqan, juda ham kattalari inshaalloh. Bu mollarni сорт i akalar mamliyat deyiladi inshaalloh. Ishqibozlariga hozir nomerlargacha olib beramiz. Mana shu moldan boqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa, yozib qo'yaverasizlar qanaqaligini. Inshaalloh Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on bozorida turibdi. 62 million 500 ming akalar savdosi bo'libdi jupiga. Mana 70 million so'm narx aytilgan. Xudo xohlasa ishqibozlariga hozir nomerlar olib beramiz. Bo'ylari akalar 135 plyus chiqadi. Nomeringizni aytib yuboring, nomeringizni. 90lik 155 155 68 88. 68 88. 62 million 500 ga bermaningiz. Qo'shganiga beriladi. Qo'shsa beraman. 70 million kam bor akalar, aloqaga chiqaverasizlar.